Bu yoqda земляк ishlayaptilar, Bunyod aka. Bismillah deb boshla. Voy, nima bu? Стяжка qo'ymoqchimisiz yo пол сухой termoqchimisiz? Assalomu alaykum. Qalaysiz? Zo'rsiz? Noliz mana masjiddagi obyektimizda. Ey, aytgancha. Me. Mana shu disk. Gulli disk Veroniki. Hop. Mana shu elitali. Bitta ishlatib baho bering. Zo'r bu. Ishlatganman, mana bu zo'r. Ha, kumushkon ishlatdingiz? Ha, bo'ldi. Nima zo'r? Ana, o'rtoqlar. Bitta ishlatib ko'ringlar, mazasini ko'ringlar. Voy. Mana ham ishlatyapsizlar aytgancha. Joyi kelganda reklama tiqib keturinglar. Xo'p, endi o'zimizdan reklamani olamiz. O'rtoqlar, mana пол сухой ga 60 ga 60 boshlaganmiz. Zabardast baquvvat qilib harakat qilyapmiz. Bu yerda nima bo'lyapti? O'rtadan стык ka olyapmiz. Mana shu стык da yarmi bu yoqqa уклон, yarmi bu yoqqa уклон. Shlankada suv sepganda hammasi mana bu joylarga tushib ketaveradi. Bitta layk bosib qo'yasizlar.